muhammad degan yigitni farishtalar duo qilar ekan. Kimni ismi muhammad bu yerda? Bir yarim ming yildan keyin tug'ilgan, o'zi ham bilmagan muhammad bo'lishini xohlamagan, otasi muhammad qo'yib qo'ygan odamga farishtalar duo qilsa. Qanaqa odam ekan o'sha odam? Muhammad ismini qo'yish joizmi? Eshitishimcha bu ismdagi bola do'zaxga tushmas ekan. Lekin bu ismdagi bolani so'ksa dindan chiqar ekan. Endi Muhammad ismiga qo'shimcha qo'shib Muhammad Sodiq, Muhammad Amin deb qo'ysak ham shunaqa bo'ladimi? Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillahi va ba'd. Avvalambor Muhammad ismini qo'yishlik joiz. Bu narsada hech bunda ummatda xilof qilgan odamni bilmaymiz biz. Qancha Muhammad ismli imomlar bor? Muhammad ibn Sirin, Muhammad ibn Yahya, Muhammad Imom Buxoriyni ismlari Muhammad masalan. Bir qancha Muhammad ismli sahobalardan qancha? Birinchi sahoba nima Muhammad ibn Abi Bakr, Abu Bakrning o'g'illari Muhammad. Ko'p juda sahobalarda Muhammad ismli bo'ldi. Eng kichina sahobalardan Muhammad ibn Abi Bakr tug'ilgan bundan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam keyin dunyodan o'tganlar. Demak, Muhammad ismini qo'yish joiz. Bu birinchidan. Ikkinchidan Muhammad ismini qo'yilgan odam munofiq bo'lmaydi, do'zaxga kirmaydi degan narsa bu gapni asli yo'q bo'lgan gap bu. Bu odam Allohu alam, ya'ni bu Muhammad ismini qo'yildi degani bo'ldi kofir bo'lmaydi bu degani emas bu. Chunki qancha munofiq bo'lgan odamlar, zindiq bo'lib ketgan odamlar Muhammad ismli odamlar bo'lgan. Ya'ni bu narsani ham bu inson bir narsada bo'ladigan narsa emas bu. Biz Rasulullohni yaxshi ko'ramiz, ismlarini hurmat qilamiz. Shuni yaxshi ko'rganligimizdan farzandlarimizga Muhammad ismini qo'yamiz. Xohlang Muhammad qo'ying, xohlang Muhammad Sodiq deng, Muhammad Amin deng. Farqi yo'q uni. Muhammad deb qo'ysa ham bo'laveradi, qo'shimcha bilan qo'ysa ham bo'laveradi. Bu narsa joiz narsa, ism. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlarining hadislarida ham bor. Tasammavu bi ismi. Meni ismim bilan ismlaninglar, wala taktanu bi kunyati, lekin meni kunyam bilan kunyalanmanglar deganlar. Ya'ni Abul Qosim Rasulullohning kunyasi Abul Qosim deb aytmanglar degan. Bunda ixtilof bor fuqaholarda. Ba'zilar Rasulullohning davriga xos bu Abul Qosim deyishlik demaslik. Keyin aytsa bo'laveradi, Rasululloh dunyodan o'tganlardan keyin aytsa bo'laveradi degan bu ixtilofli masala. Lekin Muhammad ismini qo'ysa bo'ladi deganda o'zlari aytyaptilar tasammavu bismi, meni ismim bilan ismlanaveringlar deganlar. Shuning uchun Muhammad ismini qo'ysa bo'ladi, bu ismni qo'ysa do'zaxga kirmaydi, u bo'lmaydi, bo'lmaydi degan gaplar bu asli yo'q bo'lgan gaplar bular. Qo'shimcha ism bilan aytishlik Muhammad Sodiq, Muhammad Amin deb bu joiz narsa. Buni ham Muhammad qo'yishdi ham, Muhammad Sodiq qo'yishdi ham o'zi farqi yo'q bo'lgan narsa. Allohu a'lam.